Menga qara yigitcha. Ko'rinishingdan hali yosh ko'rinasan. Ammo bir narsani eslab qol. Agar u bu kim ketimizga tushgan bo'lsa, shu zahotiyoq sen ota-onang yer yuzidan yo'q bo'lasizlar. Sizlarni hech kim topa olmasligini o'zim kafolatlayman. Bugundan menga ishlaysan, tushundingmi? Ha, tushundim. Men sodiq qulman. Qasam ichaman sodiq qul bo'lib qolishga. Tushunarli. Bor ishingni qilaver. Katta bir uydan qaltirayotgan oyoqlarim qanday qirib chiqdi men bilmayman, ammo qo'rquvdan men o'zimni yo'qotib qo'ygandim. Baronning savlati shu qadar meni bosdiki, meni hatto nimalar deyotganimni o'zim bilmay ham qoldim. Shu tahdid men baronni ham, uning uyini ham, uning naqadar qudratli ega ekanligini ham tushunib oldim. Asta-sekin boshqa hamkorlar bilan qilinadigan savdoda ham qatnasha boshladim. Ular bilan yaxshi chiqishib, ularning sistemasini o'rgana boshladim. Mening endi maqsadim bir don edi. Bu mafiya olamida o'z hududimga ega bo'lish edi. Shu tariqa kunlar ketidan oylar o'ta boshladi. 2017-yilning aprel oyida Moskvaning bir burchagida katta majlis uyushtirildi. Bu majlisga faqat mafiya boshliqlari va ularning yordamchisi keldi. Baron va uning yordamchisi Vladimir majlisda barchaning xavfsizligini o'z bo'yinlariga olishdi. Majlis bo'layotgan bir uyning atrofi 300 metr radiusda qattiq qo'riqlandi. Hech kim kiritilmadi, barcha hushyor bir-biriga qarab turardi. Men esa ichkarida nima bo'layotganiga qiziqardim. Afsuski, menda bu yerga kirishga huquq yo'q edi. Men Aleksandrdan bu majlis nima uchun chaqiriladi o'zi deb so'radim. U esa bunday majlis har 6 oyda chaqiriladi. 6 oy mobaynida turli xil viloyatdagilar bir bola yig'ilib, keyingi majlis kechon kim qanday partiyalarni amalga oshirishini kelishib olishadi. Men biroz tushunib yetganday bo'ldim. Nima uchun ular aynan qaysi oyning qaysi kuni va soat nechida kelishlarini aniq bilishlarini-yu, tovar ayirib boshlashda bizlar tovarni tekshirmasligimizni, ular esa pullarni sanamasligini. Demak, oldindan barchasi kelishib olinar ekan. Men turli xil viloyatlardagi mafiya boshliqlarining mashinalariga keldim. Ajoyib va qimmatbaho mashinalarda selfi rasmga tusha boshladim. Men shu paytda mashina salonlariga kichik bir datchik o'rnatib qo'ydim. Xullas, majlis tugadi, ular o'z hududlariga qaytib ketishdi. Majlisdagi kelishuv baronning foydasiga hal bo'lgani Vladimirning yuzidan sezilib turardi. Aleksandr esa, qani yur ketdik, senda bir ishim bor. U meni qayergadir olib ketdi. Adashmasam mehmonxona edi. Biz ikkinchi qavatga ko'tarildik va Aleksandr, mana bu qavatda faqat jononlar bor. Istaganingga kir, bugun miriqib dam ol. Tushunarli, men islovatxonaga keldim. Koridor oralab yurib, bir eshikni ochdim. Ichkarida bir chiroylikkina qiz yotoqda yotardi. Men u tomonga yaqinlashdim. "Salom, kela qol, seni kutayotgandim," dedi u. Ismi Balina bo'lgan bu fohisha qiz bilan men biroz suhbatlashib turdim. "Meni senda jiddiy gapim bor." "Xo'sh, eshitaman." "Men senga uylanmoqchiman," dedim va so'nchagimdan uzukni oldim. U qahqaha otib kulib yubordi. "Menga-ya? Menga uylanmoqchimisan?" "Ha, albatta, senga yana kimga bo'lardi?" Men uning qo'llariga uzukni taqib qo'ydim va "Tez yuvinib chiq. Senda gapim bor," dedim. U esa kulib qo'ydi va vannaxonaga kirib ketdi. Men vaqtdan foydalandim va so'nchagimdan mitti kuzatuv kamerasini olib, devorning burchagiga qistirib qo'ydim va xonadan chiqib ketdim. Oradan 3 kun o'tdi. Vladimirdan qiziqib so'radim. "Vladimir, menga aytchi, qaysi kuni barcha mafiya a'zolari bir vaqtda safarga chiqishadi?" "Bugun tungi soat 1 da. Aynan bugun barcha bir-biri bilan tovar ayil boshlaydigan vaqt." "Tushunarli, yaxshi," dedim. Men aynan ushbu javobni kutayotgandim. Tungi soat 1 ga kelganida men mashinalarga joylashtirgan kichik bombani masofadan turib boshqardim. Bir vaqtning o'zida 3 dona mafiya a'zolari yo'q qilindi. Ertalab tong saharda meni uyimdan olib chiqib ketishdi. Baronning uyiga borguncha meni kaltaklashdi. Baronning xonasiga kirganimda uning asablari joyidan ko'chgandi. "Menga qara yigitcha, sen nima qilib qo'yding?" "Tushunmadim, nima haqida aytayapsiz?" "Nima uchun bizning hamkorlarimizni yo'q qilib yubording? Ular 20 yillar mobaynida biz bilan aniq va to'g'ri hisob-kitob bilan hamkorlik qilishgandi. Endi taqdiring nima kechishini bilasanmi?" "Tushunmadim, men kimni yo'q qilaman? Qanday qilib? Nima endi xizmatingizni qilib bo'ldim, mendan shu yo'l bilan qutulmoqchimisiz?"
Menga qara bolakay, meni ahmoq qila olmaysan. Majlis bo'lgan kuni xodimlarim seni hamkorlarning mashinasidan rasmga tushayotganingni aytishgan. Sen o'sha vaqtda mashinaga qandaydir qurilma qo'ygansan. Yo'q, adashyapsiz. Men unday narsalarni yasashni ham, qayerdan olishni ham bilmayman. Ammo bu ishni kim qilganini men taxmin qilyapman. Yo'q, etirinchi. Kim qilgan ekan? Menimcha bu ishni FSB qildi. Buni qarang-a. Xullas, majlisdan so'ng Aleksandr bilan biz qandaydir mehmonxonaga keldik. Xonada men, Aleksandr, Vladimir va Baron turgandi. Mening gapimni Vladimir boshi bilan tasdiqladi. Xullas, men Polina ismli qizning oldiga kirdim, uni sevib qoldim. Unga uylanish taklifini berdim. Shu payt Vladimir va Aleksandr biroz kulib yuborishdi. Ammo Baronning g'azab bilan qarayotgandan ularning rangi oqarib, biroz o'zlarini yig'ishtirib olishdi. Xo'sh, keyinchi u jiddiy qabul qilmadi. So'ng u vannaga kirib ketdi. Shu payt xonani ko'zdan kechirayotganimda burchakda kuzatuv kamerasini ko'rib qoldim. Kimdir meni video tasvirga olib internetda tarqatishi mumkin deb o'ylab qo'rqdim va binodan chiqib ketdim. Binoning orqasida qandaydir bir Prado mashinasi davlat raqamida turardi. U yerda ikkita xodim ekranga qarab bir-biri bilan muhokama qilayotgandi. Ular meni ko'rib baland ovozda kulishdi. Men darhol shuni bildim. Demak, ular xonaga kuzatuv kameralarini qo'yib, bizni kuzatishayotgan ekan. Nimaga buni menga avvalroq aytmading? Qanday qilib sizga aytaman? Siz baribir ishonmasdingiz. Keyin sizning oldingizgacha men kelishga menda huquq yo'q. Baron Vladimirga qaradi. Vladimir esa o'qtayo xonadan otilib chiqib ketdi. 20 daqiqadan so'ng xonaga Vladimir Polinani olib kirdi. Stol ustiga mitta kuzatuv kamerasini qo'ydi. Polina haqiqatan ham unga uylanish taklifini berganimni va u vannaxonaga kirib ketganini, chiqqanida esa meni ketganimni aytdi. Baron esa xotirjamlik bilan tushunarli. Xo'sh, endi nima qilamiz? Menda ajoyib bir taklif bor. Sendami? Qani gapirchi. Hozir hamkorlarimiz boshliqlari yo'q, to'da esa turibdi. Darhol ularni o'zimizga qo'shib olishimiz lozim. Nima? Bu nima deganing? Misol uchun, bizning to'da og'u savdosi bilan shug'ullanar ekan. Janubdagi to'da esa qurol-yaroq bilan, sharqdagi to'da esa ulgurchi savdo bilan shug'ullanayapti. Agar chetdan olib qaraydigan bo'lsak, biz 3-chi raqamga tushib qoldik. Agar biz kuchlarni birlashtirsak, chet eldagi hamkorlar ham to'g'ridan-to'g'ri sizga murojaat qilishardi. U biroz o'ylanib qoldi. Vladimir, hamkorlarning hududiga borasan va vaziyatni o'z qo'lingga olasan. Kechirasiz, menda ajoyib bir taklif bor. Gapir. Agar yo'q demasangiz, men o'sha hududlarga borib, boshqaruvni o'z qo'limga olaman. Baron kulib yubordi. Sen tirranchi, qanday qilib boshqaruvni o'z qo'lingga olasan? Menga bir imkon bering. Agar ishonchingizni qozona olmasam, mayli men qaytib kelaman, boshqaruvni boshqa insonga topshirasiz. Hozir ayni bunday xavfli vaziyatda Vladimirni yuborish kerak emas, chunki bizning ham ketimizga odam tushgan bo'lishi aniq. Menga bir nechta soqchilarni berishdi va men hamkorlarning hududiga kirib bordim. Men barcha bo'lib o'tgan ishlarni FSBga to'ng'ab qo'ydim va ayyorlik bilan boshqaruvni o'z qo'limga oldim. Men chet davlatdagi hamkorlarga tovarni aytilgan narxdan ham arzon narxda yetkazardim, shartnomalarni esa to'g'ridan-to'g'ri baronning uyiga yuborardim. Ammo o'z o'rnida men ham biroz mahinatsiya ishlatdim. Agar shartnomada 150 ming dollarga kelishib olingan bo'lsa, men shartnomani soxtalashtirib 100 ming dollarini berardim, baronning uyiga esa xuddi shu qiymat borib, foizning yarim qismini o'zimga olib qolardim. Men shu taxlit asta-sekin o'zimning biznes imperiyamni tiklab oldim. Jahonda eng qimmat hisoblangan afg'on dorisini men mijozlarga arzon narxda yetkazib berardim. Shu taxlit murojaatlar ham to'g'ridan-to'g'ri baronga emas, menga kelardi. Vaqtlar o'tgani sari men bilan to'g'ridan-to'g'ri London mafiyasi, Washington, Yevropadagi bir nechta kichik mafiyalar, hattoki Yaponiyaning Yakuza klani ham bog'lana boshladi. Men ular bilan keng aloqalarni yo'lga qo'ya boshladim. Qisqa vaqtlar ichida men shunaqangi katta bir qudratga erishdimki, yerning istalgan joyiga, istalgan hududga har qanday dorini olib kira olardim.
Avvallari jaju atamasi shunchaki qora farishtani anglatgan bo'lsa, hozirda jaju deganda barcha kriminal olamda yerning istalgan burchagini yo'q qilib yubora oladigan zenit raketasini tushunardi. O'z o'rnidan baron 2-chi raqamga aylanib qoldi. U bilan hamkorlik qilayotgan tashkilot va mafiyalar to'g'ridan-to'g'ri men bilan aloqaga chiqa boshlashdi. Baron istalgan vaqtda meni yo'q qilib yuborishi mumkin edi. Ammo uni to'xtatib turgan narsa men barcha muzokara ishlarini, shartnomalarini uning nomidan qilayotganim, foydaning ma'lum qismini unga yuborayotganim edi. Avvallari menda baronning xonasiga bir necha kilometr yaqinlashishga ham huquq yo'q edi. Endilikda men baronning uyiga istalgan paytimda kirib boradigan bo'ldim. Men shu darajada qudratga erishdimki, hattoki baronning kuni men unga yuborayotgan foiz pullarga qarab qolgandi. Men o'z vaqtida yulduzlik soatlarimni ushlab qola bildim va shu darajaga yetdim. Endilikdagi majlislarga men deyarli bormay qo'ydim. Meni katta-katta majlislar qiziqtirardi. Kunlarning birida menga Sabordan taklifnoma keldi. Bu qit'alar aro baronlarning o'zaro kelishuv majlisi edi. O'z-o'zidan menga taklifnoma kelishi baronning baronlik lavozimi yo'qolib qolganini anglatardi. Men mamnuniyat bilan Yaponiyaga keldim. Yakuza klani bizni iliq kutib oldi. Belgilangan paytda ajoyib sabor o'tkazildi. Men majlisda ham jonbozlik ko'rsatdim va asosiy savdo karvonlarini o'z hududim tomonga burib yubordim. Menga nasib qilmagan nuqtalarda esa mening hududim tranzit vazifasini ham bajardi. O'z-o'zidan butun dunyo mafiyasi menga qaram bo'lib qoldi. Majlisni tugatar choq keyingi sabor mening hududimda bo'ladi dedim. Hech kim bunga qarshilik qila olmadi. Chunki endilikda men nafaqat og'u va qurol-yaroqni, hattoki ballistik raketalarni ham qit'alararo yetkazib berardim. Majlisdan so'ng mening parvozim yanada katta bo'ldi. Oldinlari men 50,000, 200,000 AQSh dollariga muzokaralar tuzgan bo'lsam, hozirda mening hujjatlarimda faqatgina millionlab dollarlar aylanayotgandi. Men o'zimni qirolday his etardim. Men faqirlikdan to kriminal olamning yirik kalibriga aylangunimcha katta bir masofani bosib o'tishga majbur bo'ldim. Ma'lum muddat o'tganidan so'ng men majlisni ham, saborni ham bir vaqtda o'z hududimga chaqirishga muvaffaq bo'ldim. Sabor a'zolari majlisdagi kichik mafiya to'dalarini ko'rib biroz jahllari chiqdi. Ammo menga rad javobini bera olishmasdi. Chunki ularning barcha partiyalari menga qarab qolgandi. Keyingi saborgacha bo'ladigan barcha rejalarni, yo'nalishlarni belgilab berdim va hujjatlarga imzo chekdim. Shu payt bino tashqarisida vertolyot va sirena ovozlari eshitila boshladi. Barcha birdek qo'rquvga tushdi. O'rnimizdan turishga ulgurmadik, oynalarni sindirib, niqobdagi insonlar darhol xonani egallab olishdi. Qurollangan niqobdor shaxslar barchamizni qo'lga olib, qo'llarimizga kishan bog'lashdi. "Qoya jaju, sen yetib kelding. Ana endi o'zingdan ko'r," dedim o'zimga o'zim. Men zarracha afsuslanmadim. Men qaytaga xursand ham bo'ldim. Barchasi tugadi. Barchasi. Bizni binodan tashqariga olib chiqishdi. Tashqarida esa salgan 400 nafar soqchilarim qo'llarida kishan bilan yerda yotishardi. Men biroz hayron bo'ldim. Qanday qilib shunchalik qisqa vaqt ichida salgan 400 nafarga yaqin qurollangan soqchilarni yerga yotqizib qo'yish mumkin. Mashinalarning birida formada bir inson yurib keldi. Shu payt FSB xodimlari mening qo'limdagi kishanni olib tashlashdi. Men haligi insonga yaqinlashdim va uning ko'zlariga qaradim. U esa sokinlik bilan "Barakalla jaju. Sen uddalab bo'lmas missiyani bajarding. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, bu ishni bajarishingga meni ko'zim yetmagandi. Sen har galgidek barchamizni lol qoldirding. Qora farishta yerkasidagi vazifani a'lo darajada bajardi, o'rtoq polkovnik." Shubayt baron tilga kirdi. "Yaramas sotqin, axir sen sodiq qulman degandingku, qasam ichgandingku. Nega bizni sotding? Nega seni o'sha vaqtning o'zida otib tashlamadim, ha? Sen haqsan. Men sodiq qulman. Men vatanimga xizmat qilaman. Men qasam ichganman. Men vatanimga xizmat qilish uchun qasam ichganman." Birin-ketin insonlarni mashinaga tiqib olib keta boshlashdi. "Kechirasiz, o'rtoq polkovnik. Mana bu flashkani oling." "Nima bu?" "Bunda juda ham kerakli hujjatlar bor. Bunda majlis a'zolari ham, sabor a'zolari ham bir necha yillar mobaynida qayer bilan qanchalik savdo qilganliklari barchasi yozib qo'yilgan." "Barakalla. Agar ruxsat bersangiz, men uyimga qaytsam, ota-onamni sog'indim." "Ha, albatta. Hozir seni olib borib qo'yishadi." Yelkamdan tog' ag'darilganday bo'ldi. Yengil nafas olardim.
Biz qo'lga olgan mafiya shunaqangi bir katta chinorga aylangandiki, uni tak tugi bilan olib tashlashga menda salkam 3 yil vaqt ketdi. Va nihoyat men uyimga kirib keldim. Uyda otam va onam meni kulib qarshi olishdi. Salom, men keldim. Otam ko'zidagi quvonch yoshi bilan sen bilan faxrlanaman. Otamning qo'llarida xat turardi. Xatda esa Birlashgan Millatlar Tashkiloti rayosatidan rahmatnoma kelgandi. Bu butun dunyoni otamga rahmat aytayotganini anglatardi. Mendan-da baxtiyor inson yo'q.